Assalomu alaykum vatandoshlar. Mana bugun Toshkent avtovokzalimizdan Primor Astana Qaraganda Balxash yo'nalishi bo'yicha avtobuslarimiz yo'lga chiqib ketmoqda. Kimga shunaqa komfort, ishonchli davlat reyslari kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi ishonchli nomerlarimizga telefon qilib kelaverasizlar. 70 kiloga yuklaringizni olib kelaverasizlar. Ortiqcha pul olinmaydi. Primor Toshkent avtovokzalidan yuryapti avtobuslarimiz. Sobir Rahim va Mojjar. Kimga shunaqa komfort, ishonchli nomerli avtobuslar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana avtobusimiz sharoitlari keladigan bo'lsa, zaryadka qilish uskunalarimiz bor, konditsionerlarimiz ishlab turibdi. Bemalol telefon qilib ma'lumotlar olsalaring bo'laveradi. Kimda kim Astanadan kelmoqchi bo'lsa va ketmoqchi bo'lsa, bemalol telefon qilaverasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.